Qiyomat kunining qancha davom etishi. Bir solih kishi har tunni toat ibodatda o'tkazishga va Qur'oni Karimni xatm qilishga harakat qilar edi. Bir kuni unga odamlar: "Sening tinka madoring qurib qoladi. Biroz vaqtni dam uchun ham ajrat" deb aytdilar. Solih kishi ularga quyidagi javobni berdi: Dunyoning mavjud bo'lish vaqti qancha? 7000 yil. Qiyomat kuni qancha davom etadi? 50.000 yil. Agar inson umri 7000 yil davom etganda edi, bunday uzun kun qiyomat kuni uchun butun umrini ibodatda o'tkazishi lozim bo'lar edi. Chunki 50.000 yil davomida qiyomat kunini og'ir o'tkazishdan ko'ra 7000 yilni ibodatda o'tkazish osonroqdir. O'git. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Oxiratga nisbatan dunyo hayotining matohi, lazzati juda ozdir. Tavba surasi 38-oyat. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Ular bu dunyo hayoti ila shod bo'ldilar. Holbuki bu dunyo hayoti oxirat oldida arzimas matoh xolos. Imom Rabboniy Quddisa sirruhu shunday dedilar: Dunyo hayoti mangu hayot bilan qiyoslanganda bir tomchi suv va butun bir okeandek bo'lar edi. Inson oldida mushkul to'siqlar mavjud, ya'ni qabrdagi hayot va jamlanish kuni. Hadislarda rivoyat qilinadiki, qiyomat kuni 50.000 yil davom etadi. Bunday uzun va mashaqqatli kun bo'sag'asida turgan inson o'zining qisqa hayotini Alloh taoloning amrlariga itoat qilgan holda yashab o'tishi lozim.